Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari, kanalimiz a'zolari. Mana itlarimizni tushirib oldik. Bu bizni sheriklarimiz, ishchilarimiz, чёрный larimiz. Ha, ishchilarim meni. Музыкальный школа, Uchrashuv kafe, главный ko'chada, to'g'rida shu yo'ldan kirib kelaverasizlar. Mana bu yoqda gulchi qo'shnilarimiz bor, bu yoqda ko'chat bozori bor. Guliston shahar, Sirdaryo viloyati. Bugun 9 aprel. Tovarlarimizni mana tushirib oldik, bir-biridan go'zal. Asal. Bular bananzalar. Xudo xohlasa buni berganlarimizni ham videoga joylab beraman. Ilhom guli. Bu salya guli 2,5 mingdan, petunya ilhom guli 2,5 mingdan, собачка joyidan chiqadi 2,5 ming. 5 xil rangi bor собачка ni. Mana bunday qo'ng'iroqcha. Bu ham собачка 2,5 minglik, salya 2,5 ming. Chester 25 ming so'mdan. Mana ular nima deyapti? Buni tomosha qilinglar, chiqani. Holatini qaranglar, qanaqangi нежный, qanaqangi asal. Shunaqangi chiroyli narsalar olib keldim men klientlarim uchun. Bundan ham, hammadan ham buni, mana bunisiga nechi, bunisiga? Mana bunisiga nechi? Tarelkalari bilan. Mana buni qaranglarchi. Asal. Shisha bular. Joylamoqdamiz yukimizni. Assortiment juda katta, har doimgidek nomer 1 magazin. Roza va Shahlo gul magazini. Zo magazin sevimli. Bularda оптом, veterinariya apteka. Kelaverasizlar. Magazinimizda kutib qolamiz. 9 aprel sanasi bugun.